Assalomu alaykum. Hurmatli bugungi suhbatimiz ishtirokchilarim. Avvalo hammalarni kechqurungi zarur ishlaringizdan o'zingizlarni vaqtingizni ayamasdan shu bugungi uchrashuvda qatnashishga qaror qilganingiz uchun katta rahmat. Bugun sizlar bilan haqiqatan ham balkim juda unchalik hammaga yoqadigan chiroyli pozitiv temada emas, balki sal og'irroq temada gaplashamiz. Shu paytgacha hozirgi paytda jamiyatimizda bullying, abuser degan juda ham bir chiroyli tiling zo'rg'a aylanadigan terminlarni ishlatish boshlashdi. Nima o'zi bular? Bugun sizlar bilan abuse munosabatlari haqida agar tushuntirish bersam, bu o'zimizning tilda zo'ravonlik munosabatlari deyiladi. Bu zo'ravon agressor bilan uni qurbonligi o'rtasidagi munosabatlar deyiladi. Bu faqatgina er-xotin o'rtasidagi munosabat emas, balki ota-ona bilan bola o'rtasidagi munosabat, er-xotin o'rtasidagi munosabat, yoshi katta ota-onalar bilan voyaga yetgan farzandlar o'rtasidagi munosabatlar ko'rinishida zo'ravonlik munosabatlari bo'lishi mumkin. Jamiyatimizda eng ko'p tarqalgani bu er-xotin o'rtasidagi zo'ravonlik munosabatlari, ya'ni eng ko'p uchraydigani an'anaviy ko'rinishi bu er zo'ravonligi va undan doimo kaltaydigan, undan jabrdiyda bo'lib yashaydigan ayollar munosabatlari hisoblanadi. Bu to'g'risida bu mavzuda hozirgi paytda juda ko'p gapiriladi. Odamlarni yashaydigan regioni, millati, madaniyatidan qat'iy nazar bu hozirgi paytda oiladagi munosabatlarda eng ko'p tarqalgani hisoblanadi. Bu faqatgina o'zbeklarning ichida emas, balki Yevropada ham eng yuqori rivojlangan sivilizatsiyaning eng yuqori nuqtalarida ham aynan xuddi shunaqa munosabatlar bor. Eng ko'p tarqalgan abuse munosabatlarini orasida masalan Yevropa mamlakatlaridan Norvegiya ham bor. Bu qanaqa munosabatlar o'zi? Zo'ravonlik degan narsani tushunchasi bormi? Mundoq chegarasi bormi o'zi? Mana bu narsa zo'ravonlik, bu narsa zo'ravonlik emas. Er o'zini xotiniga bunaqa munosabatda bo'lishi mumkin, men bilsam mumkin emas degan ko'rinishdagi munosabatlar bormi? Agar odamlarni fikrini so'raydigan bo'lsak, munosabatlar to'g'risida odamlarning fikri juda har xil ekan. Masalan, aytaylik, odamlarda er-xotin o'rtasidagi munosabatlarda erni pulni juda ham o'lcham berishi, o'qishga yoki ishga borishi taqiqlanishi degan narsalar taxminan bir 50% erkaklarda ham, ayollarda ham zo'ravonlikning turi deb hisoblanar ekan. Shuni qarang, 50% erkaklar ham, ayollar ham buni zo'ravonlik deb hisoblashmas ekan. Juda ham katta foiz bilan erni urishi, kaltaklashi, doimo jismoniy jarohat yetkazishi degan narsalar bu 100% yo tomondan ham zo'ravonlik deb ataladi. Aslida zo'ravonlikning ko'rinishlari juda ham ko'p. Eng oddiy qarindoshlaringizga bormaysan, uni taqiqlayman deyish yoki bo'lmasa har qadamini o'lchash, odamni qiynaydigan darajada rashk qilib har qadamini tekshirish, juda ko'p narsalardan cheklash, masalan, kiyimdan, ovqatdan yoki bo'lmasa har bitta qiladigan ishini nazorat qilishga moyilligan xuddi shunaqa zo'ravonlik munosabatlariga kiradi deyish mumkin. Buni shunaqa savol berishadi, bu munosabatlarni o'z to'g'rilisi bo'ladimi? Qanaqa odamlar o'zi bular? Zo'ravonni oldindan bilsa bo'ladimi? Turmushga chiqayotgan paytda, oila qurilayotgan paytda juda ko'pchilik qizlar juda ham shirin xayollar bilan, juda katta orzular bilan hech qachon men erimni kaltagining tagida yashayman degan niyat bilan turmushga chiqmaydi. Lekin ularning juda ko'pchiligi aynan xuddi shunaqa narsani boshidan ketkazishadi. Bekorga o'zbeklarning maqollari bekorga emas. Bolamiz yeb qo'ymaydi dema, erim urmaydi dema degan gapi bekorga yetishmaydi. Odamlar o'rtasida shunaqa munosabatlar to'g'risida qanaqa fikrlar mavjud? Ular rostmi yoki rost emasmi? Birinchi eng ko'p tarqalgan fikr bu albatta o'sha past qatlamdagi o'sha iqtisodiy past qatlamga tegishli bo'lgan odamlarga, ya'ni ishchi, ma'lumoti yo'q, intellektin darajasi past odamlarga xos degani. Yo'q, unaqa emas. Juda ko'p zo'ravonlar odatda juda yaxshi ishlada ishlaydigan, intellekti yuqori, bittadan ikkitadan oliy ma'lumoti bor bo'lgan erkaklar hisoblanadi. Uni bunga hech ham aloqasi yo'q. Ikkinchi ko'p tarqalgan fikr
turmuş o'sha o'zining turmushida eridan kaltaga yedigan ayollarni o'zi jinniroq o'yini ishini eplolmaydigan yoki bo'lmasa sal nima deydi mazaxistka kaltaga yeyishni yaxshi ko'radigan deyishadi hattoki o'zi kaltaga mazax qiladi erini urgandan mazax qiladi o'shandan bahra oladi degan ko'rinishdagi gaplar ham bor bu gapni juda chuqur kompleksli tushunish kerak o'zi umuman olganda boshqa birovdan jismoniy nima ko'rganda zulm ko'rgan paytda maza qiladigan odamlar juda kam bundan hech kim maza qilmaydi faqatgina ayollarni komplekslari ichki o'sha himoya mexanizmlarida ana o'zini jazolash mana men mana shunga loyiqman urdingmi mana ursang mana shundan qutulamanmi deganga o'xshagan ichidagi emotsional holati ne ko'rinishi bo'lishi mumkin bu xolos. O'sha narsani kalta yeganda maza qiladi deb aytishadi. Aslida bu narsa noto'g'ri. Yana bitta gap bor. Odatda bular ichadigan erkaklar, narkomanlar yoki bo'lmasa o'sha psixopatlar deb aytiladi. Shuni aytish kerakki, uradigan, xotinini uradigan, zo'ravonlik qiladigan, bolalariga, ayoliga zo'ravon bo'ladigan erkaklar 70% ichmasa ekan. Bu narsa narkomaniyaga ham, alkogolizmga ham, psixopatlikka ham bog'lanmas ekan. Ularning juda ko'pchiligi juda yaxshi ishlaydi. Ishlaydi, o'rtoqlari bor, tashqarida uni juda ham hurmat qilishadi. Balkim uyda xuddi shunaqa deb buni hech kim o'ylamasligi ham mumkin ekan. Yana bitta gap bor. Ayollarning o'zi shunga sabab bo'ladi. O'zi o'sha kalta yeyishgacha o'zini olib keladi deydi. Bu jamiyatda o'sha erkaklar tomonidan yasalgan o'sha noshud hech narsani eplolmaydigan o'zini o'sha kalta yeyishigacha o'zi sababchi bo'ladigan ayollarni obrazi bor degan ko'rinishdagi gap aslida bunaqa emas erini zulmi ostida yillab yashaydigan ayollarni orasida juda ham aqlli ishbilarmon saramjon hamma narsani eplaydigan ayollar juda ham ko'p agar masalan erkak kishi uyda zo'ravon bo'ladigan bo'lsa uradigan bo'lsa oddiy qilib aytganda xotinni buni asosiy obyektiv sababi bo'lmaydi bu erkak kishini komplekslari erkak kishining tarbiyasi munosabatlarini qanaqa tuzishi shunaqa yana bitta narsa to'g'risida aytish kerak har doim ham ishi erimdan kalta edim man erim urdi mani degan ko'rinishlarda aytiladi oilada o'zaro bir biriga zo'ravonlik degan narsa ham bor bunaqa paytda er xotin baravar urushadi ikkalasi baravar bir birini haqorat qiladi ba'zi paytda xotin ham qo'lida dazmollatib qoladi qisqasi man ham undoq qildim man ham uni otdim unga u ham mani urdi degan ko'rinishda aytadi bu yerda ikkala tomondan zo'ravonlik deydi bu shunaqa ko'rinishdagi zo'ravonlik uni endi qanaqa interpretatsiya qilish endi odamni o'ziga bog'liq bunaqa paytda ikkalasi ham xuddi shu janjalni provokatsiya qilishi mumkin lekin haqiqiy zo'ravonlar haqiqiy abyuz munosabatlarda ko'pincha bu sabab subyektiv deydi obyektiv unaqa sababi yo'q va ularni konflikti ularni nizolari odatda realistga to'g'ri kelmaydi konfliktni o'zi tagi yo'q faqatgina u odam qo'li yugurdi deyiladi oddiy qilib aytganda undan keyin yana bitta narsa bor jamiyat shu erkaklarni nimasiga abyuz munosabatlariga zo'ravonligiga imkon beradi loyal qaraydi yumshoq qaraydi endi erkak bo'lgandan keyin endi anaqa qiladi endi gapini o'tkazadi degan ko'rinishda gapiriladi shuning uchun ular sal bemalolroq bunaqa narsaga har zamonda juda ham kam bo'lsa ham uchrab turadi ayollar eriga nisbatan zo'ravonlik munosabatlarini qilishi ham uchrab turadi bu narsa bu juda quyushqonga sig'maydigan hech qanaqa fantaziyaga to'g'ri kelmaydigan narsa bo'lib tuyuladi bu juda kam uchraydiyu lekin uchrab turadigan holatlar bor eng yomoni shundan iboratki hozirgi paytda yoshi katta zaif hech narsaga kuchi yetmaydigan ota onalariga nisbatan voyaga yetgan farzandlarni zo'ravonlik holatlari bor bu endi haqiqatdan ham insonlar o'rtasidagi munosabatlarni fojiasi deyish mumkin bu narsaga bir narsa deb ta'rif berish o'zi ham qiyin unga axloqiy berish axloqiy baho berish juda chuqur falsafiy diniy nuqtai nazardan aytiladigan narsalar shuning uchun
Mesela u to'g'risida emas, hozir eng ko'p tarqalgan fenomen to'g'risida gaplashmamiz. Afsuski jamiyatimizda bularning har xil ko'rinishlari bor. Yana o'sha nima deydi, zaif odamlarga bo'lgan nima munosabat, o'zining farzandlariga nisbatan bolalarni urib, kaltaklab, hamyog'ini ko'kartirib, doim bola ota-onasidan kaltak yegan holatda bo'lishi, shunaqa og'ir holatlarni dam guvohi bo'lamiz ba'zi paytda o'sha ichib keladigan otani farzandlari uni onasini pichoq ko'tarib yurishi, bu bunaqa janjal uyda har kuni bo'lishi, bolalarni uyda hammani undan bezor bo'lishi deganga o'xshagan munosabatlar. Xo'p, shunaqa munosabatlar ekan, nima uchun ayollar bunaqa munosabatlardan voz kechmaydi? Nima uchun? Nimani o'ylaydi o'zi ayollar bunaqa paytda? Odatda juda ko'pchilik bunaqa ayollar bu munosabatlar noto'g'ri ekanligini bilishadi. Nuqata aytadi ayol, endi nima qilay, endi o'zi yomon odam emas, u endi qo'li yugurdi, mana shunaqa qiladi, urib qoladi, nima bo'ladi? O'zi mehribon bo'lgandagi bolalarga mehribon, uyni to'ldirib qo'yadi, ro'zg'ori qiladi degan ko'rinishda ham gapirishadi. Lekin bu degani bundan u rozi bo'ldi, mayli endi ursa urar deb unga imkon berishi nimasini bildirmaydi ma'nosini. Juda ko'pchilik ayollar nima uchun masalan ajrashmaydi yoki bo'lmasa uy chora ko'rishmaydi, militsiya chaqirishmaydi? Nimaga? Birinchidan ijtimoiy munosabatlarni modeli madaniyati xususiyatlari deydi. Ayol kishi shikoyat qilish kerak emas, ayol kishi ko'rinish kerak. Endi urmagan nima bormi? Turmushda endi hamma narsa bo'ladi-da, endi hozir ketadigan bo'lsam bolalarimni kim boqadi, bolalarimni otasiz katta qilamanmi, bolalarim katta bo'lganda nima deb javob beraman deganga o'xshagan gaplar odatda. Qisqasi, bu munosabatlardan ketmaydigan ayol bu narsa uchun har doim bitta spravkani olib oladi, bahonasi bor. Mana shu gaplarni aytadi. O'zi aslida bu ayollar ko'pincha o'ziga past baho beradigan, o'ziga ishonchi yo'q, o'ziga ishonmaydi. Undan keyin o'sha munosabatlarga qanaqadir ko'rinishda qattiq bog'langan deydi. Bitta qadamni tashlashga nima qila olmaydigan, o'ziga ishonmaydigan ko'rinishdagi xarakterli xususiyatlari bor. Lekin shuni aytish kerak, ularni har doim bir jabr deydi, o'ziga qaramagan yoki bo'lmasa nima gapirishni bilmaydigan, qo'ldan hech narsa kelmaydigan ayollar tarzida idrok qilishadi. Aslida unaqa emas. Juda ko'p hayotda biror narsaga erishgan ham bo'lishi mumkin, hurmatga sazovor, o'zi chiroyli, hamma narsani eplaydigan shunaqa ayollarni orasida ham uyda zo'ravon bilan yashaydiganlar juda ham ko'p. Ular tashqarida o'sha to'laqonli, juda chiroyli qiziqarli hayot bilan yashashlari ham mumkin. Men bu mifozgini buzaman. Haqiqatan ham bu ayollarning hammasi unaqa mushtipar emas. Tashqaridan unaqa mushtipar emas. Lekin hayotiy masalalarni hal qilganda, masalan, odamlar bilan munosabatlarda ularni o'ziga ozgina ishonmasligi, o'zini ozgina o'ziga sal past baho berishi, shunaqa narsalar kuzatiladi. Ularning juda ko'pchiligi shu narsani o'zlari bilishadi ham, o'zlari to'g'ri baho ham bera oladi bunaqa narsaga. Lekin endi shuncha yil chidadi menda shunga, keyin endi bir narsa bo'lib qolar, insob berib qolar degan ko'rinishda bo'ladi. O'zi abyuz munosabatlari ham shunaqa, o'zi sekin-sekin boshlanadi. Sekin erkak oldin haqoratlashi, so'kishi, yerga urishi, o'zini turmush o'rtog'i shunaqadan boshlaydi. Undan keyin bir endi qo'li yugurdek bo'lishi boshlaydi. Undan keyin erkaklarni ozgina o'ziga kelib, kechirim so'rab, podarka berib, yana endi boshqa qilmayman bunaqa deb arazlab ketgan bo'lsa, uyiga borib tavba qilib ming martada cho'kib olib kelib uyiga shunaqa qiladigan odati ham bor. Lekin xuddi shu narsa yana sekin yana takrorlanaveradi. Xuddi shunaqa ketma ketlikda yana takrorlanaverishi, har gal ayol kishi endi odam bo'lib qolar, endi shunaqa dedi-yu, endi qarib qoldi-yu, bu yog'iga endi nima bo'ladi, yaxshi bo'lib qolar hammasi degan ko'rinishda uni kechirishi, unga chidashi, har gal uni gapiga ishonishi, shunaqa ko'rinishlarda qolishi mumkin. Endi bilasizlarmi nima, bu munosabatlarni uzish kerak yoki ketish kerak ham demaydi psixologlar. Qachonki psixologlar aytadi bunaqa munosabatlar ayol kishining hayoti uchun xavfli bo'lsa,
bolalarning hayoti va tarbiyasi uchun xavfli bo'ladigan bo'lsa, haqiqatan ham xavf tug'diradigan bo'lsa, u odamning noadekvat xulq-atvori ani kutilmagan ko'rinishda o'zgarishi mumkin bo'lsa, haqiqatan xavfli odam bo'ladigan bo'lsa, yaxshisi ajrashib qo'ya qolgan ma'qul degan ko'rinishda etiladi. O'zi umuman psixologlar bunaqa holatlarda ayollarni yaxshilab konsultatsiya qilishga moyilroq. Tezgina ajrashgin degan ko'rinishda emas. Shunda ham madiladi, endi balkim ko'pincha ayollar psixolog o'z ko'pincha ayollar. Ularning ko'pchiligi o'zlari shu narsani boshdan kechirishgan. Bularning orasi shuni boshdan kechirgan ayollar ko'p juda ham. Undan keyin nima bo'lgan taqdirda ham oilani saqlab qolish kerak degan nastroy bor-da endi o'sha masalan psixolog ayollarda, erkaklarda ham. O'shaning uchun ham oilani darrov buzgin degan gapi psixologga yetishmaydi. Kelasiz bilan yashab ishlaymiz, hayotingizni chiroyli qilib quringlik. Bundan keyin o'sha odamni ham bir chekka qo'yib turing-da, o'zingiz juda ham chiroyli, aqlli hayot bilan yashashni boshlang degan ko'rinishda maslahat berishadi. Endi qaynoqay bu bir tomondan to'g'ri bo'lsa kerak, lekin biz ham shuni mas'uliyatni zimmamizga olamiz. Juda ham xavfli bo'ladigan bo'lsa, bu odamdan adresingizni aytmasdan qoching degan gapni aytamiz. Yana bitta savol qiziqtiradi ko'pchilikni. Mana qizimni turmushga beraman, o'zim turmushga chiqmoqchiman. Shunaqa odammi, o'sha qo'li yugurday erkakni bilsa bo'ladimi? Diagnostika qilsa bo'ladimi buni oldindan deb savol berishadi. Ha, bo'ladi. Qanchalik sizlarga bu nima bo'lmasin, g'alati eshitilmasin, oldindan bilsa bo'ladi. Lekin bu sifatlar ko'pincha turmushga chiqishga tayyorlanayotgan qizlarda yoki ularning onalarida juda ham bir ijobiy sifat, ijobiy xislat tarzida qabul qilinishi ham mumkin. Ularning bir nechtasini saniyman. Endi bu sizlarga ozgina o'sha konsultatsiya deydi-yu, qizlar turmushga chiqayotgan paytda. Birinchi eng ko'zga ko'rinadigan belgilaridan bittasi o'ta rashchilik. Hamma narsadan rash qilaverishi, uni kontrol qilishi, qayerga boryapsan, nima qilyapsan, menga o'sha yerdan telefon qilvorgin, yoningdagilarni ovozini eshittirgin, nimaga endi sen borishing kerak, hali turmushga chiqmasdan turib, hali uni o'yiga olib kelmasdan turib, mandan ruxsat so'rab borgin deganga o'xshagan, nazorat qilish, rash qilishga o'xshagan narsalarni patologik ravishda ko'rsatsa. Rashk buni elementi bor, hamma odamda bu norma ko'rinishda bor, lekin bu yerda patologik ko'rinishda bo'ladi. Hali sen kimsan, hali unga hech kimmasan, uyinga borgani yo'q, uni ota-onasi bor ruxsat beradigan degan ko'rinishda unga anaqa berish mumkin-da, tanbih berish mumkin bo'lgan ko'rinishda nima qilishadi. Bu yerda endi seni himoya qilmoqchiman, seni yaxshi ko'rganim uchun qilaman bu ishni degan gaplar aytiladi odatda va turmushga chiqayotgan yoshgina qizchalar bu meni juda ham yaxshi ko'rgandan shunaqa qizg'anyapti deb qabul qilishadi. Qizlar jonlar, ehtiyot bo'linglar. Haddan tashqari buni qilaveradigan bo'ladi, sal ehtiyot bo'lish kerak. Undan keyin yana bitta bularning belgisi bor. Agar qiz bolani bir marta ko'rdi-da, bo'ldi, mana shunga o'ylanaman, shundan boshqasiga o'ylanmayman, eshikning tagiga yotib oladi. Tamom, mana shundan boshqasi meni ko'zimga ko'rinmayapti degan ko'rinishda munosabatda bo'ladigan bo'lsa, bu ozgina xavfli odam. Chunki esli xushli, aqlli, og'ir bosuv odam hech qachon o'zidan o'zi bir marta ko'rgan odamga bunaqa yopishmaydi. Endi buni orasida qancha yaxshi munosabatlar bordir, boshqacha formatda bo'lgan, lekin haqiqatan ham patologik ravishda bitta odamga hech narsaga qaramasdan, hech qanaqa mantiqni ishlatmasdan yopishib olishi o'zi bu odam impulsivligini, ya'ni ozgina tormoz yo'qligini bildiradi. Bir ko'rishda muhabbat nima bo'ladi? Bir ko'rishda muhabbat, bir ko'rishda muhabbat bo'lgan taqdirda ham bunaqa ko'rinishlarda o'zini uyodan bu yoqqa otvermaydi odam. Bir ko'rishda muhabbatda ja uncha choch vurmaydi olamga, o'zini bosib tutadi, yaxshi ko'rib qolganda ham o'ylaydi. Bunga o'ylansammikin, yo'qmikin deydi. Hayot realliklar bilan solishtiradi. Yaxshi ko'rish mumkin, lekin xulq-atvor ko'rinishda buni bildirmaydi. O'zi umuman nima odamni ichida qanaqa narsasi bo'lganda ham psixik sog'lom odamlar har doim xulq-atvor ko'rinishda unaqa o'zini u yoqdan bu yoqqa urishvermaydi. Ular og'irroq o'zlarini tutishadi. Shunaqa belgisi yo'q. Undan keyin odamga qo'yiladigan juda katta talablar deydi. Sen undoq qilishing kerak, mana buni qilishing kerak, mana buni eplashing kerak, menga bo'ysunishing kerak, mana bunday qilishing kerak
faqat ota-onamga yoqsang, sen nima qilaman, sen bilan yashayman. Shunga o'xshagan bir dunyo oldindan talablarni qo'yish. Oldindan masalan bilan gaplashib olay, men buni qilasam, buni qilmaysan degan ko'rinishda odamga talablar qo'yish. Endi tasavvur qilinglar, bu odam o'ziga azgina ishonmaydigan odam deyiladi. O'ziga ishonadigan bolalar odatda keyin bir gap bo'lar, keyin joyiga keltirib olamiz degan ko'rinishda o'zlarini tutishadi. Yana bitta bularning belgisi o'zini nimalarida o'zining muammolarida albatta chetdagi odamlarni ayblaydi. Agar sen mashini qilmaganingda shunaqa bo'lmas edi. Palonchi mamlaqa demaganda mashish bo'lmasdi. Degan ko'rinishda o'zlarini tutishadi, o'zlarini zimmasiga olishmaydi. Men ayb qildim, o'zim noto'g'ri ish qildim degan gapni odatda bular gapirishmaydi. Undan keyin hattoki o'zini ichida men o'shanga alam qildim, men o'zimni yomon his qildim, men jahlimni chiqarding degan ko'rinishda o'zlarining hissiyotlari uchun ham ayblashadi, faqatgina bo'lgan ishlari uchun emas. Yana bitta xususiyati bularni haddan tashqari sezuvchanligi. Bular sal narsaga tarelkani sal boshqacharoq turib qolganiga, ovqatni suv sovuqligining darajasiga, yana bir narsalarga ham, azgina narsaga ham juda sezgir. Makaronni uzun qisqaligini misol keltiraman, har doim makaronni ovqatdagi uzun qisqaligiga ham nima qilish mumkin, o'shansi yoqmaydigan bo'lsa, qozon bilan birga 9-chi etajdan makaron qozon bilan pastga qarab uchib ketishi mumkin bunaqa odamlar. Undan keyingisi bular faqatgina turmush o'rtog'iga nisbatan emas, balki boshqalarga nisbatan ham qo'polroq, muomalasi yo'qroq, agressiya namoyon qiladigan bo'lishi mumkin. Ehtimoli yuqori shunaqa bo'lishi. Yana bir narsa, bular odatda uradigan odamlar so'kong'ichan bo'lishadi. Agar haddan tashqari ko'p so'kinadigan, nima bo'ladigan bo'lsa, bilingki, bu agressiyani bitta ko'rinishida, qo'l ko'tarmagan taqdirda ham haddan tashqari birovga qattiq ovozda gapirib, so'kib, haqoratlab shunaqa qiladigan odam bo'lsa, bu odamni boshqa birovni urish ehtimoli ham anchagina yuqori. Yana bir narsa, odamni o'sha jinsiy rollar deydi. Shu narsani nimaligi, infantilligi. Masalan, erkak kishi zimmasiga olish kerak bo'lgan narsalarni ularcha unaqa olishavermaydi. Yoki bo'lmasa juda ham qattiq turib olishadi. Erkak kishi ma'muni qiladi, xotin kishi ma'muni qiladi. Erkak kishini vazifasi emas ma'muni narsani qilish degan ko'rinishlarda masalan, ayolga yordam berish, masalan, uyni ishda yordam berish, bolani ko'tarib turishga o'xshagan narsalarga umuman aralashmasligi bilan harakat qiladi. O'ziga ishongandan keyin nima deydi, bunaqa agressiyasi bo'lmagan erkaklar odatda uyning ishlariga ham xuddi hech narsa bo'lmaganday ayol kishiga qarashishlari mumkin. Chunki ular qarashsa ayol bo'lib qolmasligini bilishadi. O'zi bilishadi, o'zi bunga ishonishadi. Masalan, o'ziga o'zi masalan kechqurun aytaylik nima qilib olishi, o'zini orqasidan tarelkani olib borib yuvib qo'yishi, yoki bo'lmasa ertalab ham iloji bo'lmay qoldi, yoki bo'lmasa kechqurun bolasiga qarayapti, ovqatni o'zim savolaman degan narsani bular bemalol qilishi mumkin. Ular o'ziga ishonishadi. Shu ishni qilib qolsa uyda hech narsa bo'lib qolmaydi. Lekin odatda agressiyaga, zo'ravonlikka moyil erkaklar bunaqa narsada juda qattiq reaksiya ko'rsatishadi. Bunaqa narsaga hech narsaga qaramasdan ayol kishi o'zining vazifasini bajarish kerak, men bilmayman hech narsani deydi. Yana bir nechta belgisi bor. Agar xuddi shunaqa narsa bo'lsa, bilingki, buni agressiyaga, bu odamning agressiyaga moyilligi bor. Birinchisi, men palonchini do'pposlab urgan edim. Oldinga yurgan qizimni ham mashina qilib urganman. Yoki bo'lmasa palonchini endi shunaqa kaltakladim, endi shundoq bo'ldi degan narsalarni etsa, bilingki, bu odam agressiyaga moyil. Yoki bo'lmasa, o'z-o'zidan og'zidan chiqib ketadi, o'ldiraman seni, mashina qiladigan bo'lsang, ya'ni basharingni yorib tashlayman deganga o'xshagan gaplarni ko'p gapiradigan bo'lsa, odatda bu odamdan bilingki, o'sha bemalol qo'li ham yugurishi mumkinligini. Yana bir narsa, jahl chiqqan paytda eshikni qarsillatib yopirishi, idish sindirishi, aytaylik, yoki bo'lmasa narsalarni yirtib shunaqa qilgan nimalar odatda bilasanmi nima? Boshida masalan
endi o'sha abyuz munosabatlar boshlanayotgan paytda ko'pincha o'sha abyuzer, ya'ni zo'ravon aynan xuddi shunaqa ishlarni ham qiladi. Idishni otadi, qarsillatib. Bu xalani eng yuqori ani og'ir zo'ravonligi yetmagan paytda shu eshikni qarsillatib urgan bir narsani sindirgan, shunga o'xshagan ishlarni qilishlari mumkin. Yana bir nima? Bular odatda ayolni, ya'ni o'sha qurbonlikni cheklash, chegaralash, izolyatsiya qilishga moyilroq bular. Masalan, ishga bormaysan, palon joyga bormaysan, endi palon vaqtda yetib kelishing kerak. Agar o'shandan 5 minut kech qoladigan bo'lsang, mendan ko'rasan deganga o'xshagan. Men bir shunaqa holatlarni eshitasiz. Bunaqa holatlarni, masalan, bitta erkakning shunaqa odati bor ekan, xotinni uyi o'zini ota-onasini uyiga olib boradi. Palon vaqtda kelaman deydi. Soat 5 da kelaman. Masalan, sen o'sha paytda 5 da chiqishing kerak deydi. 5 dan 5 minut o'tganda agar chiqadigan bo'lsa, mashinasi shart ketib olar ekan. Ana o'shanga o'xshagan qiliqlarni, kechirasizlar, qilishlari mumkin. Umuman olganda, aynan xuddi shunaqa xulq-atvor formalari hali yaqin o'sha turmush qurish munosabatlariga bormaganda yo belgilari ko'rinishi boshlaydi. Lekin yuqorida aytganimdek, buni ko'pincha qizlar, hattoki ularning onalari ham bu narsani voy juda ham yaxshi ko'ryapti, juda mehribon, juda hamma narsasini qilib beryapti. Hech haqqa ishonmayapti yeri ko'kka degan ko'rinishda idroq qilishadi. Bu bilan hattoki faxrlanishi ham boshlashadi. Eshigin tagiga kelib o'tirib oldi, shundan boshqasiga o'ylanmayman deb qizimni olgan edi o'zi degan ko'rinishda gapirishadi. Endi qoyna-qoy savollarda ham bordir. Nima qilaylik degani. Nima qilaylik degan savol bu yerda javob bir xil emas. Palon narsa qilish kerak, pismadon narsa qilish kerak degan ko'rinishda emas. Shuni bilinglar, bekorga etilmaydi. Bitta qo'li yugurdimi? Bo'ldi endi, uni qo'li chiqdi degan ko'rinishda. O'sha munosabat ko'rindimi? Bitta xulq-atvor modeli paydo bo'ldimi? Undan keyin uni takrorlanish ehtimoli yuqori. Bunaqa paytda ko'pincha ayol kishini masalan jim turishi, boshqa uyga chiqib ketishi yoki bo'lmasa kechqurun dam u ichib kelgan paytda uyga kirib uxlaganga solib yotib olishi, o'zini indami yerga qarab turishi absolyutni foyda bermasligi mumkin. Abyuzer bunaqa paytda o'zini o'sha agressiyasini baribir amalga oshirishga moyil bunaqa paytda. Ko'pincha o'zi abyuz munosabatlarda juda og'ir formalarda ayollar ketishga qaror qilishadi. Bilasanmi, hattoki o'ziga eng o'sha nima deydi, bolaligidagi komplekslari bilan kelgan, alochli sindrom bilan yashagan, mana shu uyni saqlab, oilani saqlab qolishim kerak deb necha yillar davomida chidagan ayollar bu erkak bilan ajrashishi, undan ketishi qaror qilgan paytda hech narsa qaytara olmaydi. Ketadi u ayol. U qancha dotlamasin, qancha nima bo'lmasin, ketadi. Odamlar o'rtasidagi munosabatlar juda murakkab. Odam o'zi shu narsani o'zi bilib turib ham shu odamdan o'zing uzilolmayotganingni bilishni boshlaysan. Ayollarda ko'pincha bilaman deydi, men uni yomon ko'raman, shunaqa hayotimni nima qildi. Lekin men uni kechirdim, men uni qo'yib yubordim, hozir ishim ham yo'q, ajrashganman u bu deydi-yu, lekin shunda ham qatti ekan u, nima qilyapti ekan u degan ko'rinishda, hatto unga mehribonchilik qilishi, bar bolalar endi anaqa u bilan borib turish kerak-da, endi bolalar otasini ko'rish kerak-da, otasini tanish kerak-da degan narsalarni nima qilishi, hattoki unga g'amxo'rlik qilishi, ikkinchi xotin olib berishi va hokazo shunaqa ishlarni qilishlari mumkin. Bunaqa paytda u ayolni ozgina to'xtatgan ma'qul. Hay hay hay. Uzildingmi endi, uzilding, bo'ldi endi, tinch qo'y uni degan ko'rinishda. Hattoki shunda ham o'sha odamda ham yomon taassurot qoldirmaslikni harakat qiladigan darajada ayollar bo'lishi mumkin. Men faqatgina ayollarning yonini olib, men har doim aytaman, feministka emasman. Men shunchaki mutaxassisman. Bu yerda ayollar har doim jabr deydi, shunaqa ham deb aytolmayman. Ba'zi paytda buning teskarisi ham bor.
ayollar o'zini erini jismoniy jihatdan urib kaltaklamaganda ham, lekin psixologik zo'ravonlik, emotsional zo'ravonlikni formalarini namoyon qiladigan holatlari bor. Bu erkak kishini yerga urish, masalan, qo'lingdan nima kelardi deganga o'xshagan narsalar, sen nima qilmaysan, darma yetsan degan ko'rinishda uni haqorat qilishi, uni ota-onasi, uni odatlari, tashqi ko'rinishi, shularni haqorat qilishi ko'rinishida albatta uni urish shart emas, lekin shunaqa izoshronli formalarda ayol kishi erkak kishini haqorat qilishi mumkin. Shunga chidayotgan erkaklar ham bor. Buni teskari tomoni ham bor. Ular unaqa nasilni hisoblanmaydi. Ular har doim bunga ham spravka topib berishadi u ayollar agar mabodo eriga o'sha abuser sifatida nima qotgan bo'lsa. Bu to'g'risida kam gapiriladi o'zi. Umuman kam gapiriladi ayol kishini abuser bo'lish to'g'risida. Lekin hozir endi masalan xuddi shunaqa holatlar ham borligini nima qilish kerak? Hozir aytamiz biz qizlarni tarbiya qilishni bilmayapmiz deymiz. O'g'il bolalarni ham tarbiya qilishda xatolarimiz ko'p. O'zi umuman abuser munosabatlar nosog'lom munosabatlar. Qanaqa ko'rinishda bo'lmasin. Bu psixologik kompleks bo'lgan odamlar bilan bolaligidagi travmalarni oqibatlari, undan keyin noadekvat psixologik himoya mexanizmlari ko'rinishda namoyon bo'ladigan odamni o'zini ham baxtsiz qiladigan munosabatlar. Hech qachon masalan men shunchalik munosabatlarni ko'rib, ularni konsultatsiya qilib, o'zi abuser bo'lgan, zo'ravon bo'lgan erkakni o'ta baxtli bo'lganini, oiladagi munosabatlardan ko'yni to'qligini men hali ko'rmadim. Bu odamlar ham hattoki o'sha abuserlar kelishganda ham men ham bilasizmi nima xotinim bilan ino bo'lib, u mening xotinim gapimga quloq solib, ino bo'lib o'tirishni xohlayman men ham degan ko'rinishlarda nima qilish shikoyat qilishadi. Shunaqa ariza bilan ham kelishadi hattoki. Abuser munosabatlar ikki tomonni ham baxtli qilmaydi.